O'ziga ishonchi baland haydovchi, ozgina e'tiborsizlik evaziga xavf-xatarga to'la yo'llar. Bunday jarayonda yo'l qo'yilgan birgina qoida buzarlik oqibati esa ko'pchilikka ayon. Yo'llarda sodir etilgan ayanchli yo'l transport hodisalarini ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar va hatto hodisa joyining o'zida guvohi bo'lamiz. Biroq o'zimiz avtotransport boshqarayotganimizda oshirayotgan tezligimiz, uyali aloqa vositalariga chalg'iganimiz yoki svetofor ishoralariga bo'ysunmagan chog'imizda hech o'ylamaymizki, yo'llarda kuzatilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarning asl kelib chiqish sabablari aynan shular ekan. Hujjatlaringiz bormi? Yo'q, yo'q. Transport vositasining davlat raqam belgisini yechib harakatlanib tursiz, tegishli hujjatlarsiz boshqarib tursiz, mumkin emas bu. Doğru, doğru. Doğru mu axir? Shunchalik aytib turibmiz, shunchalik tushuntirib turibmiz. Yo'q, mashinani moygidan chiqaradim oqsam. Shuna aytib. Yo'q, kechirasiz. Davlat raqam belgisini yechib harakatlanib tursiz, bu mumkin emas birinchidan. Men hozir ildiramiz shuni. Hujjatlaringiz ham yo'q, hujjatingizni so'rab turibmiz. Zaten mükemmeliz. Hürmetli haydovchi, size bilgilengen tertipte memur beyanname resmileştirildi. Ushbu qoida buzarlıklarınız yüzünden, yani tegishli hujjatlarsiz davlat raqami belgisini yechib harakatlanganingiz uchun. Transport vositangiz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291 moddasiga asosan vaqtinchalik jarimadan qo'yib hujjatsiz avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas-ku. Mumkin emas, to'g'ri. Haydovchilik guvohnomasini egamisiz? Sizga belgilangan tartibda ma'muriy beyonnoma rasmiylashtiriladi. Transport vositangiz vaqtinchalik ushlab turish uchun jarimadan qo'yib tegishli hujjatlar ham yo'q yoningizda. Hujjatsiz avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas-ku? Sizga belgilangan tartibda ma'muriy beyonnoma rasmiylashtiriladi. Transport vositangiz vaqtinchalik jarimadan qo'yib hurmatli haydovchi, transport vositangizni, ya'ni qaraltirilgan plyonka o'rnatib harakatlanganingiz uchun to'xtatib turibmiz, ruxsatnomasi ham chiqmay turibdi. Elektron planshet orqali tekshirib turibmiz. Tegishli hujjatlaringizdan taqdim qilinmaydirsiz. Belgilangan tartibda ma'muriy beyonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik ushlab turish uchun jarimadan qo'yiladi. Ko'pchilik haydovchilar yo'llarda xavfsizlikni ta'minlayotgan yo'l patrul xizmati inspektori bilan to'qnash kelganda muomala madaniyatini unutib qo'yishadi. Go'yoki inspektor o'z-o'zidan hech qanday sababsiz haydovchini to'xtatgandek, o'zlarining xatosini anglasalarda tan olmaslikka urinishadi. Biroq yo'llarda har bir harakat ishtirokchisi, u piyoda yoxud haydovchi bo'lsin, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilgan tarzda o'zi va atrofidagilarning hurmatini va harakat madaniyatini o'rniga qo'ya olsalar, maqsadga muvofiq. Shunday ekan, yo'llarda harakatlanish chog'ida yo'l harakati qoidalariga amal qiling va o'zingiz hamda o'zgalar hayotini xavf ostiga qoldirmang.